Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar. Har tong yangi hikoya bilan boshlanadi, ammo uning qanday yakun topishi ko'p jihatdan o'zingizga bog'liq. Bugun sizni quvontiradigan ham, o'ylantiradigan ham vaziyatlar bo'lishi mumkin. Oldindan tayyor bo'lish esa har doim ustunlik beradi. Keling, bugun sizni nimalar kutayotganini birgalikda bilib olaylik. Qo'y burji vakillari, bugun sizning ichingizda jim turgan bir ovoz nihoyat gapirishni boshlaydi. So'nggi kunlarda ko'nglingizda yig'ilib qolgan savollar, aytilmagan gaplar va yarim yo'lda qolgan rejalarga boshqacha nazar bilan qarashingiz mumkin. Eng qizig'i, bugun sizni hech kim majburlamaydi, ammo ichki hislaringiz sizni muhim qaror tomon yetaklaydi. Atrofingizdagi odamlar sizdan odatdagidan ko'proq e'tibor kutishi mumkin. Kimdir sizning fikringizni eshitishni istaydi, yana kimdir esa sizning qo'llab-quvvatlashingizga muhtoj bo'ladi. Lekin bugun bitta narsani unutmang. Hamma uchun yashashga urinib, o'zingizni unutib qo'ymang. Ba'zan yo'q deyish ham o'zingizga bo'lgan hurmatning bir ko'rinishidir. Muhabbat masalasida esa kutilmagan holatlar bo'lishi mumkin. Agar yuragingizda kimdir bo'lsa, bugun uning bir qarashi yoki oddiy bir xabari kuningizni o'zgartirib yuborishi ehtimoli bor. Yolg'iz qo'ylar uchun esa yangi tanishuv ehtimoli yuqori. Eng muhimi, boshqalarga yoqishga urinmang. Tabiiyligingiz bugun sizning eng kuchli qurolingiz bo'ladi. Ish va pul masalalarida sabr eng katta yordamchingizga aylanadi. Siz tez natija ko'rishni xohlaysiz, ammo bugungi kun kichik qadamlarning kuchini eslatadi. Bir qarashda ahamiyatsiz ko'ringan vazifa yoki suhbat keyinchalik katta imkoniyat eshigini ochishi mumkin. Shuning uchun hech narsani mensimay o'tib ketmang. Bugun tanangiz ham siz bilan gaplashadi. Charchoqni e'tiborsiz qoldirmang. Bir necha daqiqalik dam olish, toza havoda sayr qilish yoki ko'proq suv ichish energiyangizni tiklashga yordam beradi. Har doim kuchli ko'rinishga urinish shart emas. Kechga yaqin esa kayfiyatingiz ko'tariladi. Do'stlar, qiziqarli suhbat yoki kutilmagan taklif sizni quvontirishi mumkin. Bugunning asosiy siri shundaki, erkinligingizni yashirmang. Sizning jasoratingiz va samimiyligingiz atrofdagilarni o'ziga tortadi. Ba'zan hayotdagi eng yaxshi voqealar aynan rejasiz boshlangan lahzalarda yuz beradi. Buzoq burji vakillari, bugun hayot sizni shoshilishga emas, kuzatishga chaqiradi. Atrofingizdagi voqealar tez o'zgarayotgandek tuyulsa ham, sizning eng katta ustunligingiz xotirjamlik bo'ladi. Ko'pchilik hissiyotlarga berilib, qaror qabul qilayotgan paytda siz vaziyatga sovuqqon qaray olasiz. Aynan shu fazilatingiz bugun sizni boshqalardan ajratib turadi. Kun davomida sizdan kattaroq tajribaga ega bo'lgan inson bilan muhim suhbat bo'lishi mumkin. Bu rahbar, ota-ona yoki siz hurmat qiladigan inson bo'lishi ehtimoldan xoli emas. Dastlab bu suhbat sizga yoqmasligi mumkin, ammo keyinchalik uning foydasini tushunasiz. Har bir tanqidni hujum sifatida qabul qilmang. Ba'zan birgina gap kelajakdagi xatolarni oldini oladi. Muhabbat masalalarida esa bugun baland parvoz va'dalar emas, oddiy e'tibor ko'proq ahamiyat kasb etadi. Kimningdir samimiy tabassumi, hol-ahvol so'rashi yoki kichkina g'amxo'rligi yuragingizni iliq hislar bilan to'ldirishi mumkin. Agar munosabatda bo'lsangiz, juftingizning mayda harakatlariga e'tibor bering. Ular siz o'ylagandan ham ko'proq ma'noga ega bo'lishi mumkin. Yolg'iz buzoqlar esa kutilmagan tanishuvga duch kelishlari ehtimoli bor. Moliyaviy tomondan bugun ehtiyotkorlik talab etiladi. Tez foyda va'da qiladigan takliflar jozibali ko'rinishi mumkin, ammo har bir detaldan xabardor bo'lmasdan qaror qabul qilmang. Siz uzoq muddatli muvaffaqiyat quradigan insonsiz. Shuning uchun bugungi sabringiz ertangi natijalaringizni belgilaydi. Tanangiz ham e'tibor so'raydi. Bo'yin, yelka atrofidagi taranglik sizdan dam olish kerakligini eslatishi mumkin. Uzoq yurish, yengil mashq yoki sevimli musiqangizni tinglash kayfiyatingizni sezilarli darajada yaxshilaydi. Bugun o'zingizni qiynash emas, o'zingizga g'amxo'rlik qilish kunidir. Kechqurun esa siz haqingizda iliq fikrlar eshitishingiz mumkin. Kimdir sizning mehnatingizni, sadoqatingizni yoki ishonchligingizni qadrlayotganini bildiradi. Ba'zan inson o'z qadrini unutib qo'yadi. Bugun esa hayot sizga qanchalik muhim inson ekanligingizni eslatadi. Egizak burji vakillari, bugun sizni odatdagi shovqin-surondan ko'ra kichik va ahamiyatsizlik ko'ringan voqealar ko'proq o'ylantirishi mumkin. Kun boshida hamma narsa odatdagidek ketayotgandek tuyuladi, lekin kun davomida eshitgan bir gap
ko'rgan bir holat yoki kutilmagan uchrashuv fikrlaringiz yo'nalishini o'zgartirib yuboradi. Ba'zan hayot katta belgilar bilan emas, aynan mayda ishoralar orqali gapiradi. Bugun suhbatlar kunidir, ammo har bir suhbatga javob qaytarish shart emas. Atrofingizda o'z fikrini majburlab qabul qildirmoqchi bo'lgan odamlar uchrashi mumkin. Kimdir sizni bahsga tortishga urinadi, yana kimdir o'z haqligini isbotlash uchun tinmay gapiradi. Siz esa bugun energiyangizni bunday tortishuvlarga sarflamasligingiz kerak. Har bir jangda qatnashmagan inson mag'lub bo'lmaydi. Muhabbat masalalarida yuragingiz va aqlingiz o'rtasida qiziq suhbat ketadi. Bir tomoningiz his-tuyg'ularingizga ishonishni xohlaydi, ikkinchi tomoningiz esa hamma narsani tahlil qiladi. Bugun esa ortiqcha o'ylashni bir chetga suring. Ba'zi javoblar mantiqli emas, hislarda yashirin bo'ladi. Agar kimdir sizga yoqsa, uning har bir harakatidan ma'no izlashni to'xtating. Ba'zan samimiylikning o'zi yetarli. Ish va moliya masalalarida esa qiziqarli imkoniyat paydo bo'lishi mumkin. Bu katta taklif yoki katta pul emas, balki keyinchalik foyda beradigan kichik eshik bo'lishi ehtimoli yuqori. Ko'pchilik e'tibor bermaydigan narsani siz sezib qolishingiz mumkin. Bugungi kuzatuvchanligingiz kelajakda sizga ustunlik beradi. Tanangizga ham e'tiborli bo'ling. So'nggi paytlarda miyangiz haddan tashqari ko'p ma'lumot qabul qilgan bo'lishi mumkin. Telefon, kompyuter yoki ijtimoiy tarmoqlardan qisqa muddat bo'lsa ham uzoqlashish sizga foyda beradi. Tinchlik ba'zan eng yaxshi dori hisoblanadi. Kechqurun esa yangi mavzu, yangi g'oya yoki qiziqarli ma'lumot sizning qiziqishingizni uyg'otadi. Sizning kuchingiz aynan o'rganishda va yangilikka ochiqligingizdadir. Bugun nimadir kashf etish uchun yaxshi kun bo'ladi. Qisqichbaqa burji vakillari. Bugun sizning sezgirligingiz odatdagidan ham kuchliroq ishlaydi. Boshqalar odatiy hol deb qabul qiladigan narsalarni siz chuqurroq his qilishingiz mumkin. Bu ba'zan charchatadi, ammo aynan shu xususiyatingiz sizni ko'pchilikdan farqlaydi. Bugun ichki ovozingizga quloq solish foydali bo'ladi. Chunki ayrim javoblarni tashqaridan emas, o'zingizni qalbingizdan topasiz. Kun davomida pul yoki mulk bilan bog'liq masalalarga e'tibor berishingiz kerak bo'lishi mumkin. Hisob-kitob, hujjat yoki moliyaviy ma'lumotlarni qayta tekshirish foydadan xoli bo'lmaydi. Kichik bir e'tiborsizlik keyinchalik ortiqcha tashvish keltirib chiqarishi mumkin. Ammo bir narsani yodda tuting, vahimaga berilish muammolarni hal qilmaydi. Sovuqqonlik esa ko'pincha eng yaxshi yechimni ko'rsatadi. Muhabbat va oila masalalarida bugun yuragingiz yumshoqroq bo'ladi. Yaqin insoningiz bilan samimiy suhbat qilish istagi paydo bo'lishi mumkin. Balki anchadan beri ichingizda saqlab kelgan fikrlaringizni aytish vaqti kelgandir. Ba'zan odamlar sizning nimalarni his qilayotganligingizni bilmaydi, chunki siz ularni himoya qilish uchun ko'p narsani ichingizda saqlaysiz. Bugun esa ochiqlik yaqinlikni kuchaytiradi. Ish sohasida sizning sokin ishonchingiz boshqalarning e'tiborini tortadi. Shovqin ko'tarmasdan ham natijaga erishish mumkinligini yana bir bor isbotlaysiz. Kimdir sizning mas'uliyatli yondashuvingizni kuzatmoqda va bu kelajakda siz uchun foydali bo'lishi mumkin. Shuning uchun har bir vazifani odatdagidek vijdonan bajaring. Sog'liq masalasida esa tanangiz sizdan bir oz mehr kutmoqda. Issiq ovqat, yetarli suv va sifatli uyqu bugungi kunning eng muhim uchligi bo'lishi mumkin. Charchoqni kuch bilan yengishga urinmang. Ba'zan dam olish ham mehnatning bir qismi hisoblanadi. Kechqurun esa o'zingiz bilan yolg'iz qolish istagi paydo bo'lishi mumkin. Bu kayfiyatdan qochmang. Aynan shu tinch daqiqalarda siz ko'p narsani tushunib olasiz. Hayot sizga bugun shuni eslatmoqda. Har bir narsaning o'z vaqti bor va ba'zi natijalar sabr qilganlarga keladi. Arslon burji vakillari. Bugun sizning ichingizda uzoq vaqtdan beri jim turgan bir kuch uyg'ongandek tuyuladi. So'nggi kunlarda ayrim masalalarni keyinga surib kelgan bo'lsangiz, endi bunga imkon qolmaydi. Hayot sizdan aniq javob kutmoqda. Qizig'i shundaki, bugun sizni qiynayotgan masala aslida siz o'ylaganchalik murakkab emas. Siz faqat birinchi qadamni tashlashingiz kerak xolos. Ish yoki oilaviy masalalarda kimningdir gapiga ko'r-ko'rona ishonish tavsiya etilmaydi. Bugun atrofingizda juda ishonchli ko'rinadigan, lekin asl niyatini to'liq ocholmayotgan odam paydo bo'lishi mumkin. Uning so'zlari chiroyli eshitiladi, ammo qaror qabul qilishdan oldin hamma narsani o'zingiz tekshirib ko'ring.
Sizning fikringiz ham kam emas. O'zingizni boshqalarning ta'siriga topshirib qo'ymang. Shaxsiy hayotda esa qiziqarli vaziyat yuzaga kelishi mumkin. Sizga o'xshamaydigan, fikrlari mutlaqo boshqa bo'lgan inson e'tiboringizni tortadi. Avvaliga bu sizni bezovta qilishi mumkin, ammo aynan shu farqlar sizni o'ylantirib qo'yadi. Ba'zan insonning hayotiga yangi eshik ochadigan odam aynan eng kutilmagan odam bo'ladi. Bugun sizning eng katta qurolingiz o'zingizga bo'lgan ishonch. Biroq o'zingizni hamma narsani biladigan insondek tutish foyda bermaydi. Odamlar sizning buyruqlaringizdan ko'ra samimiy munosabatingizni ko'proq qadrlashadi. Agar kimdir bilan kelishmovchilik yuzaga kelsa, darhol jang maydoniga chiqishga shoshilmang. Ehtimol u sizga muhim bir haqiqatni ko'rsatishga urinayotgandir. Kun davomida tanangiz yuborayotgan signallarga ham e'tiborli bo'ling. Charchoqni e'tiborsiz qoldirmang. Suv iching, ko'proq harakat qiling va imkon topib bir necha daqiqa sukutda qoling. Ba'zan eng yaxshi javoblar shovqindan emas, tinchlikdan keladi. Bugungi kunning eng muhim savoli shunday: siz boshqalarning fikriga ergashasizmi yoki o'zingizni yo'lingizni tanlaysizmi? Javob aynan sizning kelgusi haftalaringizga ta'sir qilishi mumkin. Parizod burji vakillari. Bugun sizning ko'zingiz boshqalar payqamayotgan narsalarni juda tez ilg'aydi. Xonadagi tartibsizlik bo'ladimi, ishdagi xatomi yoki kimningdir noto'g'ri qarori bo'ladimi? Siz bularni darhol sezasiz. Ammo bugungi sinov xatoni topishda emas, uni qanday aytishda bo'ladi. Siz uzoq vaqtdan beri ichingizda yig'ilib qolgan fikrlarni aytishni xohlaysiz. Ba'zi narsalar sizni charchatgan, ayrim odamlarning sustligi esa sabringizni sinab kelmoqda. Shuning uchun bugun hammasini joyiga qo'yib qo'yaman degan kayfiyat paydo bo'lishi mumkin. Lekin ehtiyot bo'ling. Siz foydali maslahat deb aytgan gap boshqalar tomonidan tanqid yoki hujum sifatida qabul qilinishi ehtimoli bor. Ish joyida yoki kundalik faoliyatingizda kutilmagan bir imkoniyat paydo bo'lishi mumkin. Bu katta va yorqin taklif bo'lmaydi. Aksincha, ko'pchilik e'tibor bermaydigan oddiy vaziyat shaklida keladi. Kimdir aytgan bir jumla, tasodifiy uchrashuv yoki kichik vazifa keyinchalik siz uchun muhim eshikni ochishi mumkin. Shu sababli bugun mayda narsalarga ham e'tiborli bo'ling. Sevgi va munosabatlar masalasida esa yuragingiz odatdagidan yumshoqroq bo'ladi. Kimdir sizga katta sovg'a bermasligi mumkin, lekin kichik e'tibor ham kayfiyatingizni o'zgartirib yuboradi. Agar yaqin insoningiz bilan gaplashmoqchi bo'lsangiz, kechki vaqt ayni muddao. Bugun samimiy suhbatlar kutilgandan ko'ra ko'proq natija beradi. Moliyaviy tomondan esa har bir xaridga 2 marta qarash foydali. Keraksiz narsalarni sotib olish vasvasasi paydo bo'lishi mumkin. Bir lahzalik istak keyinchalik afsusga aylanish ehtimoldan xoli emas. Bugun tanangiz ham siz bilan gaplashishga harakat qiladi. Charchoq, bezovtalik yoki oshqozon bilan bog'liq mayda signallarni e'tiborsiz qoldirmang. Tanangiz ba'zan siz tan olishni istamagan haqiqatlarni aytadi. Eng qizig'i, bugun siz kimnidir emas, avvalo o'zingizni tartibga solishingiz kerakligini tushunib qolishingiz mumkin. Ana shu anglash sizning kuningizdagi eng katta yutuq bo'ladi. Tarozi burji vakillari. Bugun hayotingizda kichik ko'ringan bir voqea kutilmaganda katta ahamiyat kasb etishi mumkin. Ertalab oddiy boshlangan kun kechga borib sizni hayratda qoldiradigan burilishlarga ega bo'ladi. Ayniqsa, odamlar bilan bo'ladigan muloqotlarga e'tiborli bo'ling. Kimdir sizga aytgan bir jumla yoki bergan bir savol uzoq vaqt o'ylamagan narsalaringizni eslatib yuborishi mumkin. Bugun siz odatdagidan ko'ra ko'proq e'tibor markazida bo'lasiz. Biroq qiziq tomoni shundaki, sizning jozibangiz tashqi ko'rinishingizda emas, balki gapirish uslubingizda namoyon bo'ladi. Odamlar sizning fikrlaringizga quloq solishni xohlashadi. Shu sababli har bir so'zingizni ta'siri odatdagidan kuchliroq bo'ladi. Sevgi masalasida esa surprizlar eshigi ochilmoqda. Siz umuman kutmagan insondan e'tibor ko'rishingiz mumkin. Balki bu oddiy suhbatdan boshlanar, balki tasodifiy uchrashuv bo'lar, lekin bir narsa aniq. Yuragingiz uzoq vaqtdan beri his qilmagan hayajonni his qilishi mumkin. Agar allaqachon munosabatda bo'lsangiz, juftingiz sizni kutilmagan tarzda quvontirishi ehtimoli bor. Ish va moliya sohasida esa sabr bugungi eng katta yordamchingiz bo'ladi.
Ayrim odamlarning qarorlari yoki harakatlari sizni asabiylashhtirishi mumkin. Siz darhol javob qaytarishni xohlaysiz, ammo bugun hissiyot bilan emas, aql bilan harakat qilgan inson yutadi. Shoshilib aytilgan bir gap keyinchalik ortiqcha muammoga aylanishi mumkin. Bugun sizni qiynayotgan yana bir masala bor: qaror qabul qilish. Bir necha variant orasida qolib ketishingiz mumkin. Har kimning fikrini tinglashga urinish esa vaziyatni yanada chalkashtiradi. Esingizda bo'lsin, ba'zan eng to'g'ri javob boshqalarda emas, o'zingizda bo'ladi. Kechki payt tanangiz sizdan sekinlashni talab qiladi. Ko'proq suv iching, biroz dam oling va keraksiz shovqindan uzoqlashing. Bugun sizning kuchingiz yugurishda emas, muvozanatni saqlashda namoyon bo'ladi. Eng qiziq voqea esa shundaki, siz bugun tasodif deb o'ylagan narsa aslida kelajakdagi muhim o'zgarishning boshlanishi bo'lishi mumkin. Chayon burji vakillari. Bugun sizning sezgirligingiz odatdagidan bir necha baravar kuchli bo'ladi. Odamlar bir narsani aytib, boshqasini o'ylayotganini darhol sezishingiz mumkin. Shu sababli ayrim suhbatlar siz uchun oddiy ko'rinmaydi. Siz yashirin ma'nolarni qidirasiz va qiziq tomoni shundaki, ko'p hollarda adashmaysiz. Bugun oilaviy yoki moliyaviy masalalar atrofida keskin vaziyat yuzaga kelishi mumkin. Kimdir o'z fikrida qattiq turadi va boshqalarning nuqtai nazarini eshitishni istamaydi. Siz ham bu tortishuv ichida tortilib qolishingiz mumkin. Lekin hozir g'alaba qozonishdan ko'ra vaziyatni tushunish muhimroqdir. Ba'zan odamlar pul yoki mulk haqida emas, o'zini qadrlashlarini isbotlash uchun kurashadi. Agar buni tushunsangiz, ko'p narsaga boshqacha qaray boshlaysiz. Ish faoliyatida esa sizni yoqimli o'zgarish kutmoqda. So'nggi paytlarda qilgan mehnatingiz e'tibordan chetda qolmagan. Balki bugun hech kim sizga medal bermas, lekin kerakli odamlar sizning harakatlaringizni payqashadi. Muhimi, o'zingizni isbotlash uchun ortiqcha kuch sarflamang. Sizning natijalaringiz o'zingiz uchun gapiradi. Sevgi masalasida esa yuragingiz oldida qiziq sinov turibdi. Kimdir sizda kuchli his-tuyg'ular uyg'otishi mumkin. Bu inson sizga yoqadimi yoki sizni asabiylashtiradimi? Buni darhol tushunmasligingiz mumkin, chunki ba'zan eng kuchli hislar aynan chalkashliklardan boshlanadi. Bugun yuragingizni yopib qo'ymang. Ehtimol siz uzoq vaqtdan beri kutgan javob aynan samimiy suhbat davomida paydo bo'lar. Bugun siz uchun yana bir muhim mavzu sabr. Hissiyotlar kuchayganda keskin qaror qabul qilish oson, lekin bugun aytilgan qattiq gap ertaga afsusga aylanishi mumkin. Shuning uchun javob berishdan oldin bir necha soniya sukut saqlash foydali bo'ladi. Kechki payt esa o'zingizga vaqt ajrating. Telefonni chetga qo'ying, shovqindan uzoqlashing va ichingizdagi ovozni tinglang. Bugun siz izlayotgan javob tashqarida emas, o'zingizni ichingizda yashiringan. Eng qizig'i, bugun sizni ranjitgan yoki hayajonga solgan voqea keyinchalik sizga juda muhim haqiqatni ochib berishi mumkin. O'qotar burji vakillari. Bugun sizni eng ko'p sinovdan o'tkazadigan narsa vaziyatning o'zi emas, balki unga bergan munosabatingiz bo'ladi. Kimdir aytgan gap yoki qilgan ish sizni hayratda qoldirishi, hatto ichingizda nima uchun bunday bo'ldi degan savollarni uyg'otishi mumkin. Ayniqsa siz uchun qadrli bo'lgan insonning harakati kutganingizdan boshqacha chiqsa, hissiyotlaringizni nazorat qilish qiyinlashadi. Lekin bugungi kunning siri shundaki, birinchi bo'lib javob qaytarish emas, avval kuzatish kerak bo'ladi. Atrofingizdagi odamlar sizni sinab ko'rayotgandek tuyulishi mumkin. Kimdir sizning sabringizni tekshiradi, yana kimdir fikringizga qarshi chiqadi. Biroq har bir bahsga kirishish shart emas. Ba'zan sukut eng kuchli javob bo'lishi mumkin. Esingizda bo'lsin. Bugun siz kimnidir yengishingiz kerak emas, o'zingizni boshqarishingiz kerak. Shaxsiy hayotingizda esa qiziqarli burilishlar kutmoqda. Kimningdir nigohi, yozgan xabari yoki oddiy bir e'tibori yuragingizni tezroq urtirishi mumkin. Hozircha hamma narsaga nom qo'yishga shoshilmang. Ba'zi voqealar vaqt o'tishi bilan o'z ma'nosini ochadi. Bugun boshlangan suhbat yoki uchrashuv keyinchalik siz o'ylagandan ham muhimroq bo'lib chiqishi mumkin. Moliyaviy va ish bilan bog'liq masalalarda esa ortiqcha shoshqaloqlik foyda bermaydi. Oldingizda turgan vazifalarni muhimligiga qarab saralang. Hamma narsani birdaniga hal qilishga urinish o'rniga eng katta natija beradigan ishga e'tibor qarating. Aynan shu yondashuv sizga boshqalardan bir qadam oldinda bo'lish imkonini beradi. Bugun tanangiz ham sizdan e'tibor kutmoqda.
Uzoq vaqt bir joyda qolmang, biroz harakat qiling, sayr qiling yoki tanangizga yoqadigan mashg'ulot bilan shug'ullaning. Kichik odatlar katta o'zgarishlarga sabab bo'lishi mumkin. Kun oxiriga kelib siz bitta narsani aniq tushunasiz. Har doim haq bo'lish baxtli bo'lish degani emas. Ba'zan yurakni yengillashtirish uchun bahsni emas, xotirjamlikni tanlash kerak bo'ladi. Tog' echkisi burji vakillari. Bugun pul, ish va kelajak rejalari haqida o'ylash sizni odatdagidan ko'proq band qilishi mumkin. Kutilmagan bir xabar, yangi talab yoki hisob-kitoblar bilan bog'liq vaziyat sizning diqqatingizni darhol o'ziga tortadi. Bir qarashda hammasi shoshilinchli ko'rinsa ham, bugun eng katta kuchingiz tez qaror qabul qilishda emas, balki vaziyatni sovuqqonlik bilan baholashda bo'ladi. Kimdir sizning sabringizni sinashi mumkin. Ish joyida yoki kundalik yumushlarda biror inson o'z vazifasini siz kutgan darajada bajarmasligi ehtimoli bor. Shunda ichingizda hammasini o'zim qilsam bo'lardi degan fikr paydo bo'lishi mumkin, lekin bugun asabiylashish sizga foyda bermaydi. Odamlar sizning so'zlaringizdan ko'ra bosim ostida o'zingizni qanday tutishingizga ko'proq e'tibor berishadi. Moliyaviy masalalarda esa ehtiyotkorlik kerak. Ko'zingizga juda foydali ko'ringan taklif yoki xarid keyinchalik unchalik ham kerak emasligi ma'lum bo'lishi mumkin. Hamyoningizni ochishdan oldin 2 marta o'ylang. Bugun pulni ushlab qolish uni sarflashdan ko'ra foydaliroq bo'lishi mumkin. Shaxsiy hayotda esa vaziyat ancha iliq. Sizga yaqin insonlar bilan muloqot qilish yengil va yoqimli kechadi. Hech qanday murakkabliksiz oddiy suhbatning o'zi kayfiyatingizni ko'tarishi mumkin. Kimdir sizni tushunishga harakat qilayotgani yoki siz uchun vaqt ajratayotgani yuragingizga taskin beradi. Ba'zan katta baxt shov-shuvli voqealarga emas, oddiy e'tiborda yashiringan bo'ladi. Bugun tanangiz ham o'z signalini yuboradi. Agar charchoq sezsangiz, uni e'tiborsiz qoldirmang. Har doim kuchli ko'rinishga urinish shart emas. Dam olish ham unumdorlikning bir qismidir. Ayniqsa, bo'g'imlar, bel va oyoqlarga ortiqcha yuk tushirmaslikka harakat qiling. Kun yakunida siz muhim bir narsani tushunasiz. Har bir vaziyat darhol javob talab qilmaydi. Ba'zan eng foydali qaror vaqt berilgan qaror bo'ladi. Bugun sabr qilganingiz ertaga sizga foyda keltirishi mumkin. Shuni unutmang. Qovg'a burji vakillari. Bugun sizning ichingizda g'alati bir tortishuv ketishi mumkin. Bir tomondan oldinga intilish, yangi narsalarni sinab ko'rish va boshqalardan ajralib turish istagi kuchayadi. Ikkinchi tomondan esa ayrim odamlarning qarorlari yoki harakatlari sizga mutlaqo mantiqsiz tuyulishi mumkin. Ayniqsa, yaqinlaringizdan biri siz kutmagan qaror qabul qilsa, ichingizda norozilik uyg'onadi. Lekin bugun har bir bahsga javob qaytarish shart emas. Sizning kuchingiz boshqalarga o'zingizni isbotlashda emas, balki o'z yo'lingizni tanlashda namoyon bo'ladi. Atrofingizdagi ayrim odamlar sizni o'z qarashlariga ishontirishga harakat qiladi. Kimdir sizni shoshiltiradi, kimdir esa fikringizni o'zgartirmoqchi bo'ladi. Ammo bugun yuragingizga yoqmaydigan narsaga rozi bo'lishning hojati yo'q. O'zingizni, chegaralaringizni saqlab qolish eng to'g'ri qaror bo'ladi. Muhabbat masalasida esa voqealar odatdagidan qiziqroq kechishi mumkin. Kimdir sizni hayratda qoldiradi, kimdir esa siz kutmagan savol beradi. Ba'zi suhbatlar biroz keskin boshlanishi mumkin, ammo aynan shu suhbatlar sizga kimning niyati samimiy, kimniki esa vaqtinchalik ekanligini ko'rsatadi. Bugun hissiyotlardan qochmang, ular sizga yo'l ko'rsatadigan belgilarga aylanishi mumkin. Do'stlar va tanishlar orasida ham e'tibor markazida bo'lish ehtimolingiz yuqori. Sizning fikringiz, hazlingiz yoki oddiygina mavjudligingiz boshqalarga ham ta'sir qiladi. Qiziq tomoni shundaki, siz buni sezmasligingiz ham mumkin. Shuning uchun bugun aytgan so'zlaringizga e'tiborli bo'ling. Ba'zan bir og'iz gap uzoq vaqt esda qoladi. Sog'lig'ingizga kelsak, tanangiz sizdan biroz ko'proq e'tibor kutmoqda. Agar asabiylashayotganingizni sezsangiz, telefonni bir chetga qo'yib, ochiq havoga chiqing. Toza havo, harakat va oddiy dam olish kayfiyatingizni sezilarli darajada yaxshilaydi. Siz o'ylagandan ham ko'proq charchoq yig'ib qo'ygan bo'lishingiz mumkin. Kun oxiriga kelib bir haqiqat ayon bo'ladi. Ba'zi mojarolar yutish uchun emas, tushunish uchun kerak bo'ladi. Bugun siz uchun eng katta g'alaba kimningdir mag'lub bo'lishi emas, balki o'zingizga sodiq qolishdir. Baliq burji vakillari.
Bugun sizni hayratda qoldiradigan voqealar ko'p bo'lishi mumkin. Eng qizig'i, ularning aksariyati oldindan rejalashtirilmagan bo'ladi. Bir qarashda oddiy tuyulgan suhbat, tasodifiy uchrashuv yoki kutilmagan xabar kuningizni eng muhim qismiga aylanishi ehtimoli yuqori. Shu sababli bugun atrofingizda sodir bo'layotgan mayda tafsilotlarga e'tiborli bo'ling. Ba'zan eng katta javoblar eng kichik ishoralarda yashiringan bo'ladi. Oila yoki uy bilan bog'liq masalalarda kutilmagan yangilik paydo bo'lishi mumkin. Kimdir sizga aytmagan gapini aytadi, sir bo'lib kelgan mavzu ochiladi yoki uzoq vaqt e'tibordan chetda qolgan masala yana kun tartibiga chiqadi. Avvaliga bu sizni hayron qoldirishi mumkin, ammo vaqt o'tishi bilan bu o'zgarishlar foydangizga ishlashini tushunasiz. Har qanday yangilikka darhol baho berishga shoshilmang. Bugun sizning eng katta ustunligingiz odamlarni tushunish qobiliyatingiz bo'ladi. Atrofdagilar aytmagan gaplarni ham sezishingiz mumkin. Kimdir kulib turgan bo'lsa ham ichida xavotir yashirin bo'lishi mumkin. Kimdir o'zini kuchli ko'rsatsa ham aslida qo'llab-quvvatlashga muhtoj bo'lishi mumkin. Sizning samimiy munosabatingiz va mehribonligingiz bugun ko'plab eshiklarni ochadi. Muhabbat masalasida esa yurak sizni qiziqarli tomonga boshlashi mumkin. Kimdir e'tiborni sizni xursand qiladi yoki siz uzoq vaqt e'tibor bermagan inson birdan boshqacha ko'rina boshlaydi. Bugun his-tuyg'ularni yashirish emas, ularni tushunishga harakat qilish muhimroq. Ba'zan yurak aqlga qaraganda tezroq haqiqatni sezadi. Ish va moliyaviy masalalarda esa kun sokin va unumli o'tadi. Siz odatdagidan kamroq kuch sarflab ko'proq natijaga erishishingiz mumkin. Odamlar sizning fikrlaringizni tinglashga tayyor bo'lishadi. Shuning uchun yaxshi g'oyalaringizni ichingizda saqlamang. Kun davomida tanangiz yuborayotgan signallarni ham e'tiborsiz qoldirmang. Uyqu, suv va dam olish bugun siz uchun odatdagidan muhimroq. Kichik odatlarni o'zgartirish katta farq keltirib chiqarishi mumkin. Kun oxiriga kelib siz bitta narsani tushunasiz. Hayotdagi eng qimmat sovg'alar ko'pincha kutilmagan paytda keladi. Bugun aynan shunday kunlardan biri bo'lishi mumkin. Aziz kuzatuvchilar, kun tugaydi, lekin uning qoldirgan taassurotlari siz bilan qoladi. Bugungi maslahatlarni eslab qoling va har bir imkoniyatdan unumli foydalaning. Hayot kutilmagan sovg'alarni yaxshi ko'radi. Balki navbatdagi sovg'a aynan siz uchun tayyorlangandir.